O'ris bo'lgan vaqtlarda. Xorazmni buyuk farzandi, Xiva elini ma'rifatparvar ajoyib o'g'loni Avaz O'star buvomizni qabrlarini ziyoratga keldik. Videoni oxirigacha tomosha qiling va bu videoni barcha xorazmlikman degan insonlar uchun tashlab qo'ying. Ina shu 5 og'aynini qabri hisoblanadi va o'rtadagi qabr Avaz O'star buvomizni qabrlari ekan. 5 og'aynini ina shu yerda 85-yilda bir qabristonimiz shu yerda peduchilishini oldinda yiqilisha so'nasa tushar, sinosa tushadi. Shunday beri, xudo xohlasa, buni jasadini olib keladilar. Mana shu, ha, bu Avaz akani o'zi. Bu yanındaki og'aynilari. Mana 4 bila 5 og'ayn bo'lgan bular. Yine shu yerda 85-yilda bularni xoklarini keladilar. Son aqtık. Ama bu kishi ham Avaz akani aqtiqlari bo'ladilar. Boboni, ya'ni otani nomlari O'tarov Avaz deb qo'yibdilar, Rajabboy o'g'li demak. Rajabboy bu Avaz O'tar buvomizni o'g'illari. O'g'illari, ana rahmat. O'g'illari bo'lgandan keyin bular elimizda, yurtimizda xizmat qilganlar. Salomat. Salomatlik bo'yicha bular butun mutaxassis bo'lgan. Endi kitoblari ko'p, shularni bizlari yine cho'liqlari olib kelib qo'yibmiz hozir. Shuni o'qib, shu yerda shu yotganlarning ruhini bag'ishlaymiz. Rahmat. Shu ber O'ris bo'lgan vaqtlarda. Nomi o'ris yo'q qoldi baribir. Hava, nomi o'ris hozir birodarlik. Bu yerda Hava. qozoq ham bor, o'ris ham bor, xaris ham bor, tatar ham bor. Hamma Hamma millatdan millat bor. bor. Shuning uchun bizda bu yerga bir nom berdik. Birodarlik qabristoni bo'lsin. Ajoyib. Rahmat. Shunga yine birodarlik deb katta darvozamizda yozib qo'yibmiz. Endi buoni qabristonni adresi, qabristonni manzili sizlarga qiziq bo'lsa aytib o'tamiz. O'zlarimiz Selxoz kollejidan shundan kelamiz. Bon tarafimiz Sechillaga ketarish, bon tarafimiz o'zlarimizni Uchqo'zaga ketaverish yo'li. Mushta zakashni bu o'yinda kengina Uloy tarafdan girsangiz ham bo'ladi. Girgan joyda mabodo topolmasangiz Sheyx bor nomerlari bor. Hava, mana shu Shunday ziyoratga keldik, biza Avaz otani ustidan keldik desangizda yo boshqa yerga keldik desa yo yumush bilan ham bemalol murojaat qilaveradilar. Oldi bemalol. Xizmatdalar. Eslasharlar bir kun kelib bizlarni ham sevgan deya bahor yozni kuzlarni ham eslasharlar bir kun kelib bizlarni.